Bilasizmi, O'zbekistonda internet foydalanuvchilar soni 31 million nafardan oshgan. Shu bilan birga internet va ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida noqonuniy faoliyat bilan bog'liq holatlar izchil ortib bormoqda. Jumladan, qurol-yarog', giyohvandlik vositalari va psixotrop moddalarning noqonuniy savdosi, terrorizm va ekstremizm, shafqatsizlik, zo'ravonlik, pornografiya, firibgarlik va dezinformatsiya tarqatish holatlari tobora ko'payyapti. Internet tarmog'ida bundan tashqari soxta xabarlar ko'payib, tabiiy va texnogen ofatlar haqidagi yolg'on ma'lumotlar keng tarqalyapti. Masalan, Qashqadaryo viloyatidagi Hisorak GES to'g'onining buzilishi, Buxoro viloyatining Olot va Qorako'l tumanlarida sodir bo'lgan suv toshqinlari haqidagi asossiz xabarlar internetda juda tez tarqaldi. Shuningdek, O'zbekistonning turli hududlarida kutilayotgan zilzilalar haqidagi ma'lumotlar ham uchrab turibdi. Bunday yolg'on ma'lumotlar jamiyatda vahima uyg'otishi, davlat organlari va jamoat institutlarining normal faoliyatiga xalaqit berishi tabiiy albatta. Ayollar va voyaga yetmaganlarga nisbatan zo'ravonlikni aks ettiruvchi fotosurat va video lavhalar internet tarmog'ida tizimli ravishda tarqatilmoqda. Ular asosan oiladagi zo'ravonlik, yo'l transport hodisalari, ko'cha janjallari va shu kabi holatlarga oid bo'lib, afsuski ba'zan ommaviy axborot vositalarida juda batafsil yoritiladi. Shuningdek, internetda axloqsiz mazmundagi materiallarni tarqatish holatlari ham tez-tez uchrab, ayniqsa turli xil battllarning tarqalishi kuzatilyapti. Qolaversa, mashhur shaxslar, sportchilar, san'atkorlar va blogerlar tomonidan e'tirof etilgan xulq-atvor qoidalari hamda yo'l harakati qoidalari namoyishkorona buzish holatlari ham keng tarqalgan. So'nggi paytlarda onlayn platformalar orasida faktlarni tekshirishdan voz kechish, moderatsiyani foydalanuvchilarga topshirish tendensiyasi kuzatilyapti. Bu esa O'zbekiston Respublikasi qonunchilik talablariga mos kelmaydi. Bularning barchasi onlayn platformalar va veb-saytlar faoliyatini tartibga soluvchi me'yoriy huquqiy bazani mustahkamlash, internet makonidagi xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha tizimli chora-tadbirlarni kuchaytirish zarurligini ko'rsatmoqda. Sizcha, bu muammoli vaziyat haqida qanday fikrdasiz?